Dubayga borib, shu fontanni topa olmay qaytdim. Qayerdaligini biladiganlar kommentariyada adresni qoldirib o'ting. Bu fontanni Dubai Mall, eng katta торговый центр da deyishgandi. Biz tur bilan emas, er-xotin o'zimiz bilet olib ketdik. Dubayda gullar bog'iga kirdik. Yonida kapalaklar bog'i ham bor ekan. Unga ham kirib, mazza qilib aylandik. Dubay Mallni 2 kun axtarib ham bu yerni topa olmadim. Dunyodagi eng uzun musiqali fontanni ham ko'rdik. U yer shunchalik katta ekanki, 2 kun borsam ham har safar yanada yangi joylarni ko'rardim. Menga o'xshab shu fontanni ko'rmay qaytib kelganlar bormi? Kelganimdan so'ng qaynonam Dubay Mallda emas, fontan aeroportda dedilar. Shu rostmi? Men 2 kun izlagan fontan aeroportda edimi? Qanday qilib Dubayda 2 marta yo'qolib qolganim haqida keyingi reelsda sizga gapirib beraman.